Telefonda stream qilish yo'g'i. Albatta do'stlar, adashmadingiz. Telefonda ham PUBG Mobile o'ynab stream qilishingiz mumkin. YouTube platformasiga yoxud Twitch platformasida stream qilishingiz mumkin. Buning uchun bir nechta dasturlarni yuklab olish va bir nechta sozlamalarni sozlash kerak va shunda siz YouTube'da jonli efir qilib, hatto PUBG Mobile o'ynashingiz mumkin. Bu nima uchun kerak deb bo'lsalaring, stream qilib auditoriya yig'ishlaring va kattaroq auditoriya yig'ib YouTube'da ko'tarilib olishlaring mumkin. Buning uchun hozir 3 ta 4 ta dasturlarimizni yuklab olish va sozlashni tushuntirib o'taman. Sizlar videoga like bosib, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Demak, ketdik. Buning uchun App Store'dan Stream Champ deb yozasizlar. Mana shu ilova chiqadi. Mana shu ilovani yuklab olasizlar. Bu yerdan VTV YouTube degan joyini belgilab, o'zlaringiz Google akkauntlaringizni kirgizib olasizlar. Akkauntlarni kirgizib olgandan keyin mana shunaqa joy ochiladi. U yerdan e-kanal bilan sozlashlaring kerak. Ekran sozlash uchun video porter degan yozuv ustiga bosasizlar va originalni protset degan narsani yoqib, sifros ko'rasizlar yoki rastinut qilasizlar keyin. Narsani yoqiladi. Undan keyin qiladigan narsa mana bu 3 ta tayoqchani urasizlar. 3 ta tayoqchani urgandan keyin razрешение deydi. 720p. Agar internetlaring yaxshi, Wi-Fi da bo'lsalar, 1080p ni tanlashlaringni tavsiya qilaman. 1080p degani bu 1K, treti 500 kb/s, 5000 kb/s turgan bo'ladi. O'zlaring internetlaringga qarab sozlab olaverasizlar. Minimalni Wi-Fi da bo'lsangiz 5000 kb/s qilasizlar. Agar mobil internetda bo'lsa 3000 kb/s qilsalaring bo'ladi. Chastota kadr va sekunda degan narsani 60 fps qilasizlar. Ya'ni kadr 60 fps bilan jo'natilishini YouTube'ga tanlaysizlar. Audio bitrate 128 turadi. Audio rejimga, игровой rejimga qo'ysalaring, o'yin bilan streamning ovozi aralashib buzilib qolmaydi. Muhim narsalar mana shu narsa. Уведомление streamdan esa mana shu uchalasini yoqasizlar. Uchalasi yoqib qo'yilishi kerak. Keyin men pastdagi начать translyatsiyani bosib, agar aktivniy translyatsiya bo'lsa, aktivniy translyatsiya qilasiz, yoki zapoleriyani ustiga bosasizlar, avtomatik streamlaringni dannisini oladi. O'sha yerdan keyin avtomatik stream yonadi. Hammaga rahmat, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin.